İnsanda iman bulmasa, yaxshi ish qilsa ham savob yozilmaydi. Buni yaxshi bilib olinglar. Bir odam Allohdan qo'rqmasa, Parvardigorimizga ishonmasa, yaxshi amal qilsa ham u yozilmaydi savob. Chunki uni iymoni yo'q. Shuncha Alloh aytibdiki, iymon keltirgandan keyin. Chunki iymon keltirgan odam Allohdan qo'rqadi-da. Mana kecha ishon bo'y aytib berdim. Shu yerda bo'lsalar kerak o'g'illari, bir oycha bo'ldi, mana oldimga bir yigit kirdi. Subhanallohi va bihamdihi. Yaxshi o'zi ham faizli yigit ekan sizlarga o'xshagan. Qoraka dedi, "Mani otam vafot qildilar. 3 oy bo'ldi" dedi shekilli. "Shu onam sizni oldingizga yubordilar. Nimaga desam, shu otam 66 yoshda vafot qildilar" deydi. 66 yoshda. Mana hozir ayollarga shuni telefonga yozib olib olib qo'yib beringlar. Xotinlaringizga. Shu gapni. 66 yoshda vafot qildilar. 30 yoshlarida dedi, oyoqlari ishlamay qolgan, qotib qolgan suyak dedi. 30 yoshlarda. 36 yil shu nima yotdilar, otam dedilar. 36 yil onam oldilardan jilmadilar dedi. To'yga ham bormadilar dedi. Adam yolg'iz qoladi deb namozlarni o'qir ekanlar yotgan joylarida tahorat qildirib ovqatlar 36 yil televizor ko'rsalar ko'rardi, bo'lmasa hech qayerga chiqmadilar. Hovliga uxlaganlarda bir hovliga chiqib kelardilar deydi. 36 yil. Nima uchun? Mana o'zini fido qilish nima? Chunki iymonli ayolda tush ko'ribdilar. Tush ko'rsalar qabrga tushibdilar erlarini yoniga tushlarida. Bu yoqqa kelgin debdilar erlar. Ha desa. Mana bularni qaragin debdilar. Endi bu og'roqlar jannatlarmishdi, juda go'zal. Bularni men o'zimga sabr qilganligim uchun menga berdi Alloh taolam. 36 yil sabr qildim, ibodatni qildim. Endi menga aytishdi, shuning uchun senga aytib qo'ymoqchiman, shuning uchun chaqirdim seni. Sen meni boqqaning uchun senga undan ham ko'p narsalar bor ekan, bilib qo'ygin dedilar ayollariga. Bu mana iymon nima uchun? Niyat Allohni roziligi uchun erni rozi qilish uchun bo'lganda. Nima uchun qildi bu ayol o'zini? 36 yil tinmasdan hech qayerga bormadilar deydi. To'yga ham boshqa shu adang xafa bo'lib qolardi. Mana. Mana shu iymonlik Allohdan qo'rqadigan Alloh uchun Allohga ishonib savob kutadigan zotlar. Mana shularni Alloh taolo amallarini hech qachon zoyi qilmayman deb Qur'oni Karimda marhamat qilyapti.